you <sighs> i hammaga salom bolalar bugungi rolikimiz sizlarni pro qiladigan top fishkalar fishka nimaligini biladigan bo'lsanglar shunaqa narsaki fakt debb qolsa bo'ladi mayli undan oldin lake podpiska kommeнтари yozib qo'yinglar agar подdержка qilmoqchi bo'lsanglar podpiska bosmagan bo'lsanglar podpiska bosib qo'yinglar agar undan ham ko'proq поддержка qiloqchi bo'lsanglar aga r podpiska bosgan bo'lsanglar o'rtog'iaga tashlab qo'yinglar keyin telegramga obuna bo'lib qo'yinglar sizlarni kutaman turnirlar bo'lib o'tadi turnirlarni keyin keyingi videolarimizda yoki oldingi videolarimizda ko'rishinglar mumkin mayli videoni cho'zib o'tiramiz boshladik kim obuna bo'lib qolgan bo'lsaa chin ko'ngilda rahmat deb qolardim endi obuna bo'lib qo'yish kerak mayli videoni cho'zib o'tiramiz boshladik Xo'p, sizlarni pro qiladigan top Ha, orqasida hech nima yo'q ya'ni a, videoda men просто gapiraman gapirganimda yaxshilab tushunib olishinglar kerak sizlarni pro qiladigan top fishkalar bu nimada qaysi bravlerda qanaqa o'ynash kerak birinchi navbatda sizlarga top fишhkadan nima qilish kerak misol uchun qaranglar shunaqa narsada sizlarga top fishkalar ya'ni kubok oson ko'tarish kelinglar boshida kubok oson ko'tarishdan boshlaymiz bitta personajni o'ynamanglar misol uchun man shunaqa qilardimki agar bitta personajda minus bo'ladigan bo'lsa qaranglar oga kiringlar va o'ynanglar misol uchun leonda ну nakaunt yaxshi bo'lsa nakauntni o'ynanglar lekin nitada ограбление helida misol uchun sh kim bilmagan bo'lsa одиночный parны o'sha o'yin ho'p nakaunt yoki bell paper misol uchun bitta bittadan qaysidir geroyni o'ynab chiqinglar misol uchun da misol uchun taxminan yigirmata o'ynasanglar bir yuz oltmish plyus o'shandan beshtasi minus bo'lsa bir yuz oltmishi beshtadan ayiramiz kelini besh нормальны bir yuz qirqtacha kubok ko'tarasizlar normalni undan keyin уже osonlashadi bundi o'rtoqga tashlab qo'yinglar agar tashlab qo'yganinlda nimaga o'rtogglar ham bilsin agar o'rtoglarni xohlasanglar yaxshi ko'rsanglar aт души o'rtoq bo'lsanglar rostdan tashlab qo'yganinglar yaxshi chunki o'rtoginglar ham bilsin yoki o'rtog'ilardan sir tutmoqchimisizlar manimcha sir tutgan yaxshi emas o'shaning uchun shundoq bosib turib shundaq tashlab qo'ygan yaxshi telegram instagram tashlab lюboygho'p keyingi фишhka keyingi фишhка shunaqa narsaki misol uchun sizlarga yoqadigan misol uchun karta yo'q Uh, sizlarga yoqadigan karta yo'q sizlar chiqib ketish niyatidasizlar lekin o'ynaginlar kelyapti uh, sizlar kvest orqali o'ynamanglar hech qachon kvest orqali agar kvest uh, orqali o'ynaydigan bo'lsanglar uh, чте то zerikib qolasizlar да kvest bajarish kerak kvestga iloji bo'lsa qaramanglar uh, shunaqa narsaki misol uchun man qanaqa o'ynayman kiraman любойaytganimdek birinchi o'sha aytganimdek misol uchun ko'ringlar uh, o'ntacha o'yin qilaylar misol uchun bitta naqani bajaraya misol uchun bayronda sakkizta kattka yutish ooy keyin mana bunaqa qilishinglar kerak bayrenda sakkizta kartka yutish bo'lsa shelida sakkiztaaka yutish misol uchun shdda sakkizta katta yutish keyin ограбления sakkizta кata yutish mana bunaqa qilganlar yaxshi birinchi bo'lib sheli o'ynadinglar shd bitta yutdinglar va bayrenda ограбление o'ynaysizlar. bitta yutdinglar yana shelida o'ynaysizlar. bitta yutdinglar ya'ni bitta kubok ko'tarib yuboringlar shunaqa shunaqa qilib turib ko'targanlar yaxshi manimcha qiziqarli bo'ladi sinab ko'ringlar oldin keyin gapiringlar misol uchun manimcha normalni qiziq ketadi ana endi sizlarga misol uchun botlar bilan o'ynashni xohlaysizlarmi botemas misol uchun sizlarni misol uchun 25 beshinchi rangni ko'taryapsizlar ya'ni 20, 25 yoki qanaqadir kubik ko'tarishinglar kerak 25 besh mingga chiqishinglar kerak nimadir yetishmayapti ya'ni minusga ko'p crosslar. Ha, любой bitta bolani olinglar ikkinchi akkauntda misol uchun o'zinlarga o'xshagan misol uchun 25 besh minglik kubokli o'rtog'iglarni chaqiringlar chaqirsanglar o'rtoq san mana bu personajni ol misol uchun u endi tushgan shelli misol uchun endi tushgan emas chelli debman sheli birinchi beriladigan misol uchun chester chesterni misol uchun kubogi bir yuz ellik sizlar shellida o'ynaysizlar shellida sakkiz olti yuz deyli olti yuz орма olti yuzda silarda shans ko'proq bo'ladi shunaqa narsa bo'ladiki sizlarga основной to'rt yuz uch yuz besh yuzlar tushirib beradi bra tars a uh, undan ham yaxshisi kubok ko'tarish uchun o'rtoqlik aytinglar ikkinchi yoki uchinchi akkauntdan kirsin uh... va shunaqa qilib o'ynanglar va shunda ozgincha bo'lsa ham tezroq ko'tarilasizlar da ani o'rtoqlik qiyin bo'ladi lekin sizlarga juda ham oson bo'ladi buni ham o'rtoga tashlab qo'yinglar juda ham juda yam qiziqarli deb o'ylayman keyingi fishkamiz shunaqa narsa bo'lyaptiki o'rtog'inglar bilan o'ynayapsizlar o'rtog'inglar bilan o'ynayapsizlar lekin minus sevyapsizlarda o'rtoq siz o'ynasanglar plus sevyapsizlar oho o'rtoq san bilan o'ynayman san bot ekansan yo'q mana shuni o'rtog'linglarga tashlab qo'yinglar chunki o'rtog'inglar rostdan ham o'rtog'inglarga bot desanglar og'ir bo'ishi mumkin endi qaranglar nega командный o'yinda sizga bot olmaydi ya'ni o'ynayotganda sizlarga слабый bersangiz tushiradi командный o'ynayotgan misol uchun

o'rtog'inglar bilan o'ynayotgan o'ynayotganinlida o'rtog'larni kuboki ham sizlarniki ham почти bir xil yoki o'rtog'lar bilan o'ynayotgan o'ynayotganiglda farq qilsa ham yoki uniki pastroq bo'lsa ham lekin sizlarga mosroq misol uchun yigirma uch ming yigirma besh ming tushirib beradi chunki uh, biladiki o'rtog'inglar bilan o'ynyapsizlarmi demak sizlar ko'proq o'ynaysizlar chem anaqadan ko'ra agar ming igan bo'anglar sizlar maqsaddan uzoqlashtirdi uh, keyin o'zinglar sekin sekin maqsadga boryapsizlar bu как быbunaqada uh, benzin oldilara misol uchun quydida quygandan keyin ozgincha quydi quygandan keyin misol uchun sizlar uzoqqa ketyapsizlarda va misol uchun tasavvur qilinglar bitta benzin xona bor u yarim litr misol uchun uch litr quydi uch litr tugayapti уje tugashi kerak nima qilasizlar sizlar orqaga qaytasizlar va orqaga qaytib turib yetti sakkiz litr quydirib olasizlar bu ham xuddi shunaqa endi bu degani minus uch litr bo'ldi man sizlarga shunaqa tushuntirib bersam bo'ladi minus uch litr degani bu logicni o'ylab qaraganda sizlarni maqsadinglardan uzoqlashtiradi va ozginha bo'lsa ham biroz starda sizlarni ushlab qoldi mana sizlarga zo'r e, fishka o'rtoqlar jo'natib qo'yinglar hammaga xayr sizlar bilan the first kanali bo'ldi hammaga xayr